Aziz va hurmatli tildoshlar, bugun 29-mezon kuni Xalqaro o'zbek tilini bayram kunidir. Bu munosabat bilan barcha tildoshlarni tabrik aytaman va ona tilimda yozgan bir necha so'zni sizlar azizlar bilan baham ko'raman. Ona til. Til onam allasidan chiqqan bir ohang, yurakdan ko'tarilar mehrli bir rang. Til bolalik bog'imda sayrar qushim, til orzum, xotiram, dardim, hushim. Onam duosi tilimda jaranglar, har so'zimda onam nafasi yangrar. Til o'tmishim, kelajagim, orzum, til hayotimda eng jozibali sozim. Til ko'z yoshimda jalonar or, til shodligimda taralgan bahor. Til yuragimdagi so'zning sadosi, til mehrim, muhabbatim manbasi. Til insonning eng birinchi ongi, til yurakning e'tiqodi bongi. Til yo'qolsa inson susayar, til yashasa eli yurt yashnar. Til asragan jonni saqlar, tilni asragan jonni saqlar, tilni sevgan vatanini baxtlar. Onam tili mening ruhi pokim, shu tilda topdim men jonu xokim. Til vatan bag'rining eng sof nafasidir, elning yuragida turgan asaridir. Til bilan jonlanar daryo tog'lar, til bilan yashnaydi bog'lar, chog'lar. Til bayroq, til or, til imon, til millatning eng oli arkon. Tilni sevgan yurt hech qachon qul emas, tilni yo'qotgan xalqda or yo'q damas. Til vatan dardini so'ziga aylantirar, til vatan dardini so'zga aylantirar, til xalqning dardiga davoga aylanar. Til tarix bilan vatanni tutgan rishtasi, til o'zlikni bog'lagan bir farishtasi, til yurakdan chiqqan elning nidosi, til erkinlikka ochilgan ovozi. Til yurtga jon baxsh etgan ishonchdir, til oriyat, g'urur, sadoqatdir. Men aziz bu tilni sevib yashayman, tilni asrashni or deb bilmayman. Tilim yurtim, jonim, vatanimdir, tilim tarixim, faxrim, dinimdir. Til ajdodlarning bizga merosidir, har tovushi, har so'zi iborasidir. Til Bobur, Navoiy, Bezod sadosi, til ulug' ajdodlar ruhiy ovozi, til qadim qo'lyozmalarning nafasi, til mehr, ilm va e'tiqod manbasi, til madaniyatning joni tanidir, til hikmatning gulshanbari fanidir. Til yo'qolsa yo'qolur millatning ruhi, til yashasa boqidur xalqning nuri. Har so'zimda ajdodlar sadosi bor, har unutimda bobolar duosi bor. Til tarixning yuragida so'ngan yulduzi, til uni yoqqan elga bitmas bir so'zi. Til xalqni el qilgan ulug' kalom. Til or, g'urur, mehr, ilm, ehtirom. Men aziz bu tildan faxr topdim, ajdodlarning nurli yo'lidan chopdim. Tilim meros, elning shonidir, tilim hayotning abadi jonidir. Til erkinlikning eng muqaddas razmi, til erkinlikning eng muqaddas ramzi, til ozod xalqning farz ham qarzi. Til qo'l zanjirini sindirgan kuchi, til g'urur, oriyat, erka yo'lchi, til adolatning eng birinchi qadam, til haqiqatni aytgan so'nggi kalom. Til dardni doston qilgan sadoqat, til zulmat ichra yoqqan haqiqat. Tilni asragan xalq ozod yashar, tilni yo'qotgan xalq qulga aynalar. Til bilan uyg'onar xalqning orzusi, til bilan tozalur dard u tusi. Til elning joni, erkning qo'shig'i, til xalqning dardiga marham bosig'i. Til vatan bayrog'ini helpirlatar, til ozodlik yo'lini yoritar. Til yo'qolsa xalq so'nar, nom so'nar, til yashasa or bilan el o'nar. Men azizning tilimda erkinlik bor, bu so'zda mehr, g'urur, haqiqat bor. Til ruhiyatning dildagi sadosidir, til insonning e'tiqodi asosidir. Til yurak bilan so'z arosidagi ko'prik, til insonlikning eng sof ustunidir. Til vijdon, mehr, orning tarozusi, til inson qalbining xazinasi, til shukr, sabr, duoning ovozi, til muhabbatning eng go'zal rozi. Til ko'z yoshda ham mehr sochgan, til dardni shifo qilgan jon o'tgan, til ruhning sadosi, imonning nuri, til el oriyatning ko'zgusi. Til ma'rifatning kiliti yo'lidir, til jaholatni yenggan gulidir. Til nur sochgan dildan chiqqan ovoz, til imom bilan yoqqan abadiy soz. Men aziz bu tilda topdim ruhim, til yuragimning so'nmas nurim. Tilim xalqimning ruhiy imoni, tilim vatanning abadi joni. Tilim xalqimning ruhiy imoni, tilim vatanimning abadi joni.